qilgan. Rahmat. Like bosib O'g'li. rahmat. Like bosinglar. Like urib beringlar. Like. 300 ming, xunuk 300 ming. Mana shu xunuk ham yutkizamizmi? Men xunuk emasmi? Shunga ham yutkizamizmi, o'g'li? Ekran ko'rib. Shunga ham deb turib gapiradi. Aziz. Rosta senga. Uy. Volkta o'pun. Ozuqat keldi. Ozuqat keldi. 10 mingdan tur, Volka kam keldi. 10 mingdan tur. Turib gaplash men bilan. Men nima turib gaplashaman? Turib qaranib qo'y. Turib gaplash. Ekran bosinglar iltimos. Ekran o'rtoqlar. Ar nimagan narsa ekan. 10 mingdan tur, menga asab yo'q. To'g'on men. Bosinglar bosinglar iltimos, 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 iltimos. 10 mingdan tur, iltimos, iltimos, iltimos. Oxirda. Oxirda, oxirida. Oxirida. Gaplash. Ekran to'xtatmaylar. Gaplash. Aziz, karlama, karlama. Ey. Yo, ona inishki. Ey. Nurbi aka. Mupata, mupata, ta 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 ta. Zeyma, o'rtoq Nurbek aka rahmat. Tirjema, bosay, nima tirjiyapsan? Sharti bajar. Qana sal, ichaysi, yutsin shart olar ekan biz qani ichmat yutyapmiz zalab. Shart bermayman. Men yutsam, men yutsam sen shart bajarsan, men yutqizsam sen men shart bajarmayman. Bu. Nima amalayapsan-a? Bu sharti bajar. Qana sharti bajar? Nechmatta yutdim men shart bermadim. Qanday sen yutsang o'zingni o'zing shartga bo'lib ketding. Nimaga yutqizib qo'ysang, yig'lab qolasan? Yo'q. Senga men shart berganim yo'q-ku. Qanday sen o'zingni o'zing shart ber? Kim meni sen qachon yutding? Sen kimsan? Ey, yarim 3 partiyadan beri yutyapman seni. Xuni. Ye, bu yutsa shartdan deb olibdi bu. Ot qo'tag'i. Ye? 3 partiya yutdirmadim. Yo'q, men asabimni o'ynatib tovba qildim. O'g'li ekranga urib turibdi. 820 ta odamni laykini qaraydi. Aziz, shu safar, aziz, aziz, shu safar yutsam shart bajarasizmi? Nechta bu, nechta odam layk urib turgan bo'lar 800 ta odamdan. Bizga bor-ku, 5 tami, 6 tami, 100 tami odam bilan o'tiribdi, hammasi